Hozirgi kunda trendda bo'lgan ushbu Fastino mahsulotimiz bilan ushbu obyektimizni fasad qismini bitkazib o'z egalariga topshirdik. Ushbu mahsulotimiz haqida 4-darsligimizda sizlarga ma'lumot berganmiz. Endi qilingan holatini bir ko'rib baho bering. Ammo bu yerda 10 ta kottej bo'lib, ushbu kottejlarni bizning mohir ustalarimiz tomonidan 2 oylik muddatda bitkazib topshirildi. Ko'rib turganingizdek, Fastino mahsulotimiz ushbu uchastkalarimizni hashamdor va o'zgacha ko'rinish, joziba kashf etib turibdi. Mahsulotimiz va qilingan ish sifati sizga ma'qul kelgan bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqib xarid qilishingiz mumkin.